Assalomu alaykum qadirdonlar, qanaqasizlar, charchamayapsizlarmi, omonmisizlar, Kamina G'ayrat Mahmudov, sizlar meni YouTube kanalimda sizlar. Do'stlar, ko'zni quvontiradigan joydaman, masjiddaman. Qaysi masjid? Bu o'zim tug'ilib o'sgan joy, yoshligimizdan shu yerga kelib yurganmiz, mana shu joydaman. Bu orqamda turgan masjid Andijon viloyati Asaka tumani Qoratepa qishlog'i, o'zim Qoratepaliman, Qoratepa qishlog'ida joylashgan Mirzo Xoliq ota jome masjidi. 1,5 yil oldin bu masjid qurilishi boshlangan edi, 1,5 yil oldin. Mana hozirgi kunda qarang, qanaqa go'zal holatga kelib turibdi. Ayniqsa juda ham mana ko'zni quvontiradigan joyi gumbazni qarang. Gumbazni bitta yaqinlashtirib ko'rsatdim, aka. Gumbazni qarang, chiroyliligini. Qadirdonlar, men biz endi to'g'ri vodiy bo'ylab O'zbekiston bo'ylab tug'ilgan kunlarga ko'p joylarga safarga chiqamizda, ko'rganda masjidlarda, yo'lda ko'rganda juda ham o'zimizga o'zimiz aytib ketamiz, zo'r ekan deymiz. Lekin bu gumbaz qandaydir odamning ko'zini boshqacha quvontiradigan chiroyli holatda turibdi. Yonidagi ikkita minora tepada gumbazchasi bilan 37,5 metrmi? 37 metr shunaqa ekan. Qaranglar, qarasiz do'pis tushib ketadigan holatda bo'lib turibdi. Juda ham ko'zni quvontiryapti. Qadirdonlar, bu masjidga kelishimizdan sabab biroz yana sizlarni yordamingizlar kerak. O'zi bu masjid o'zi noldan xalqni yordam bilan bo'lyapmiz. Qilinadigan ishlari bor, yana ozgina. Qayerlardir kamomatlari bor, xudo xolasa. Hozir sizlarga kirib, podvali tayyor bo'lgan. Podvalida o'sha juma namozlari, mashhur namozlar o'qilyapti. Mana chiroyli holatda ketyapti, xudo xolasa. Qadirdonlar, hozir kirib, sekin ko'rishni boshlaymiz. Gumbazni u yonidagi yozuvlarni ko'ryapsizlarmi? Oyat al-Kursiy hamda Baqara surasini oxirgi oyatlari yozilgan ekan. Qadirdonlar, ketdik. 1,5 yil, hey, 1,5 yilda nimalar bo'lib ketdi, qadirdonlar, qaranglar. Qaranglar. Bu masjidda biz oldindan videolar qilganmiz. Ko'rgan bo'lsanglar, YouTube kanalimizda ham bor. Masjidda imomi Muhammad domlamiz bilan, qorakamiz bilan birgalikda ham shu videolar qilganmiz, beka kelib. Qarang, qanaqa quvonchli holat. Sekin-sekin bitta-bitta ko'rsataveramiz, xudo xolasa. Qani. Bismillahirrohmanirrohim. Qadirdonlar, ichkarida o'zi qorakamiz turibdi. Muhammad domla. Hozir ko'rishib sekin. Dars. Assalomu alaykum. Qoraga, tuzimsiz, charchamayapsizmi? Omonmisiz? Kechmisizlar? Charchamasdan. Assalomon. Juda zo'r bo'lyapti ekan, juda go'zal bo'lyapti ekan. Qoraga, xursand bo'ldim. Ko'zlar quvnayapti. Ijtimoiy tarmoqdan internetda ham doimiy kuzatib turibman. Kelaverdik. Kecha juma ma'ruzasida ham o'zingiz aytdingiz, qanaqa nima ishlar bo'lyapti, nimalar qilish kerak. Shundan keyin juda kelaverdik. Bostirib kelaverdik qo'ldan kelgancha. Endi xudo xolasa bizni YouTube kanalimizda biz obunachilar ham ko'rib turibdi, qaraqa. Xudo xolasa endi hozir bu yerda nima qilinish kerakligini bilib oldim men o'sha kecha ham aytganingizda ham. Xudo xolasa hozir men bitta aylanib boraman, qaraqa. Sizni og'ira qilmayman sizni, qaraqa. Hozir o'zim ko'rib nima, qanaqa ketyapti, hamma yoqni tushunib olganman. O'zim chiroqni aylantirib chiqaman. Qadirdonlar. Demak, qaranglar. Mana tepani qarating, mana tepani qarang, mana gumbazni mana ichki holati qanaqa bir chiroyli. Ko'zni quvontiradigan holatda turibdi. To'g'ri tepaga qarasa boshlar aylanib ketadigan holatda go'zallar, juda ham zo'r turibdi. Bu yerga sizlarning yordamingizlar kerak. Shu ekranga hamda kommentariy opisaniyaga karta raqamlar ham qo'yib qo'yamiz, xudo xolasa qadirdonlar. Oynalar mana, akfa oynalar, mana derazalar ko'rasizlar. Mashinaqa narsa kerak hozir bu masjidga. Qadirdonlar, bizni musofirda yurganlar ko'ryapsizlar, chetdami, qayerda, qaysi davlatda, O'zbekistonda qayerdan turib ko'rayotgan bo'lsanglar ham farqi yo'q. Hamma joydan pul tashlasa bo'ladigan karta raqamlarini mana shu masjidda karta raqamlarini qo'yamiz. Oldindan qo'yganmiz shu kartalarni. Mana bunaqa akfadan bunaqa qo'yilar ekan. Mana qadirdonlar, qalinligini ko'ryapsizlar. Shu oddiylarini ham qo'ysa bo'ladi, lekin endi bu masjid uzoq yillar xizmat qilish kerak. Shuning uchun yaxshisini qo'yilyapti. Qaranglar. Qadirdonlar, mana bunday mana necha xil 3 qavatmi bu qadirdonlar, mana ko'ryapsizlarmi? Bu yerda yangi sovuq havoni bayt ushlasa, issiq havoni bayt ushlasa o'rtasida vakuum bo'lar ekan qadirdonlar. Qaranglar, akfadan ham ma'lumotlarim bor ekan meni. Bitta mana shu turish to'liq, to'liq mana qadirdonlar ko'rib turibsizlar, to'liq shu turishiga 1600-1700 dollar pul ketyapti ekan. Bitta to'liq turishiga mana qo'yilganlari bor. Siz bizga o'xshagan odamlarni qimmati bilan qo'yilganlari bor. O'zi bu polni noldan shu o'zi xalqni duosi, xalqni bir moddiy tomonlama yordami bilan bo'lib kelyapti. Endi bu yoqdagi oynalar bor-da mana. Mana bu oynani olaman degan insonlar bo'lsa yoki bunaqa qilsanglar ham bo'ladi. Qarindosh urug'lar bitta bo'lib turib, bitta oynani olamiz. Pul tepadan pastgacha bitta shu 1600-1700 ekan.
yoki sinfdoshlar bitta bo'lib, qanaqadir kurorlar bitta bo'lib, alohida kelib olamiz, mashina bizga bering deysiz mumkin yoki hissamiz qo'shilsin deb karta raqamlariga xizmatingizni ayamasdan tashlasanglar ham bo'laveradi. Bu birinchi aytiladigan ishimiz mana shu mana oynalar. Mana bu yerda ham juda ham hozir nechta bitta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 6 1 2 3 4 5 6 7 ta. 7 ta oyna qo'yilib bo'lgan. Qadrdonlar, endi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ta. 11 ta oyna. 11 ta oynaga yordam kerak qadrdonlar. Himmatingizni ayamanglar qadrdonlar. Bu yillar davomida sizlarga savollar borib turaveradi. Bu qancha davrlar turadi, xudo xolasa. Endi hozir bu minoraga to'g'risi o'zim ham juda ham qiziqyapman, bu gumbazga. Hozir chiqib shu gumbazni yonidan ham ko'ramiz qadrdonlar, ketdik. Demak, qadrdonlar, mana bu, mana zinani ko'ryapsizlar. Shu o'rinda ham aytib o'tib ketay. Zinaga ham barier qilish kerak. Bunga ham o'z himmatingizni ayamaysizlar. Umrlas kalom bu yerda qilinadigan ishlar bor. Birozgina himmatingizni ayamaysizlar degan umiddamiz. Bu yerga barierga o'h, tepaga yaqinlashyapmiz o'rtoqlar. Zina. O'h, o'h. O'rtoqlar, ikkinchi eta. O'zi aslida bu 3-chi etaj hisoblanadi. Chunki podvali ham bor. Podvali bitgan, tayyor. Podvaliga ham tushamiz, do'stlar. Xo'p. Hozir tepaga ham chiqamiz. Zo'r, qadrdonlar. Tez suratlarda ketyapti ishlar ham. To'xtatib turing. Qadrdonlar, biz gumbazni ko'rish uchun chiqyapmiz. Ancha o'lgan ekan. Bunaqa shotada chiqmaganiga ham. Vau. Voy, yomon to'qilibdi. Mana anaqalari ham, ha? Mana nima deydi? Firma qilib to'qidan deydimi, nima deydi? Suvarchilik yaxshi tushunadi, demak, ketdik. Do'stlar, ko'z quvnab ketyapti, yayrab ketyapti. Mashalloh. Qarang, gumbazni yonidan ko'rib turibman hozir. Qadrdonlar, bu pastdan ko'ringandan ko'ra juda ham katta ekan bu, juda ham chiroyli ekan. Xudo xolasa mana bu minoralardagi gumbazchalar ham juda ham chiroyli ko'rinyapti. Hali bu yerga xudo xolasa karnaylar ham qo'yiladi katta. Xudo xolasa bir 8-10 kilometrga ozon chaqirilganda shuncha kilometrga yetib, 8-10 kilometrga yetib boradigan holatdagi xudo xolasa karnaylar ham qo'yiladi. Do'stlar, juda ham zo'r, juda go'zal. Qoratepadagi bekalik Qoratepa deyilmayapti, katta tepalik bor edi. O'sha tepalikdan ham tepadamiz hozir biz qadrdonlar. Mana tepalik pastda turibdi. Ko'rsatib qo'yarasiz. Menimcha o'shuncha Qoratepa deyiladi. Xullas do'stlar, himmatda ayamanglar. Masjid uchun ayamanglar. Men sizlarga aytayapman. Sizlarga aytish kerak yo'q, sizlar o'zi o'ta yaxshi holatdasizlar bu sohada. Xudo xolasa, endi hozir do'stlar pastga tushamiz. Sekin. Voy sekin. Voy vahima qilmanglar. Hozir zo'r joylar ekan. Hozir pastdagi tayyor bo'lgan holatni ham ko'rsatamiz sizlarga. Podval joyiga tushamiz hozir. Ketdik. Qadrdonlar, katta raqamlar turibdi. Eslatib o'taman yana. Bemalol ehsoningizni ayamasdan, himmatingizni ayamasdan tashlayverasizlar, xudo xolasa. Lekin baribir gumbazga maza qilaverish kerak baribir. Gumbaz juda bo'lakcha bo'libdi. Hozir podvalga tushaylik, podvalni ko'rsataylik qadrdonlar. Qadrdonlar, podvalga tushish qiyin bo'lyapti, chunki podvalga tushguncha bu yerdagi go'zalliklar odamni o'ziga rom qilib olyapti. Mehrobni qaranglar, bunaqa mehrobni qayerda ko'rgansizlar? Agarda bu mehrobga bo'lakcha naqshlar, boshqacha bir chiroyli bezaklar bersa, bu qay darajada go'zal mehrob bo'lishini bilasizmi qadrdonlar? Qaranglar, juda ham chiroyli holatda. Juda go'zal holatda turibdi. Xudo xolasa har kim bu yerga kansanella olmadi. Xudo xolasa hozir bu yerda undaqa stiklavatarsi, gipsa kartonlarni urib devorga qadagandan keyin shpaglovkani tortilsa, oynalar qo'yilsa, kansanellar ham qo'yiladi xudo xolasa. Xullas kalom do'stlar, qishgacha 2023 yilgacha xudo xolasa inshaalloh bitirib yuborishni planida turilibdi. Albatta bunga sizlarni yordamingiz, sizlarni ko'magingizlar bilan bo'ladi bu narsa xudo xolasa. Bundan keyincha qani ehsoningizni ayamaysizlar degan umiddamiz. Bu yerda elektr kabellari ham bor, elektr ta'minoti ham bor bu yerda. Kabellar, boshqalarda homiylikka olaman degan insonlar bo'lsa ham, sizlarni biz mana shu masjidga chorlab qolamiz. Hissam qo'shilsin deganlar ham kartaga tashlayverasizlar. Bu yerga ham o'zi yaxshigina kabellar ketadi.
oddiy o'zimiz uyimizga tortayotgan kabeldan qo'ymasak, bu yerga uydan ko'ra ko'proq turadi. Uyda 50 yilda buzvoryapti odamlar. Xullas kalom, elektr tomonlama ham, elektr ta'minotini ham olaman degan insonlar bo'lsa, yelkamga homiylik qilaman degan insonlar bo'lsa, sizlarni chorlab qolamiz. Endi patvarga tushmasak bo'lmaydi. Do'stlar, xudo xohlasa, nasib bo'lsa, 1-2 oylardan keyin mana shu yerdan taxta zinada emas, chiroyli bir barellari bor, katta zinalardan tushib kelishni nasib qilsa, xudo xohlasa, shu bitgan jarayonlarida ham bu yerda o'sha oynalar qo'yilib, gipsokartonlar qilinib, elektr ta'minotlari bo'lgandan keyin xudo xohlasa kelib videolar qilamiz, yana nasib bo'lsa. Mana biz podvalga tushib kelyapmiz do'stlar. Qarang, tushib kelish, ya'ni men juma namozida jumadan keyin odamlarni chiqib ketish uchun ham mana yaxshi kattagina joy, yaxshi odam yetdan. Bemalol ikki tomonga chiqib ketsa bo'ladi. O'rtada ikkita eshik, bu yerda eshik. Bismillahirrohmanirrohim. Qani? Vau! Vau, mashalloh. Juda go'zal holatda. Juda go'zal holatda qadrdonlar. Mana. Qali. Do'stlar, juda go'zal holatda. Ko'ryapsizlar, bu yerga anchagina odam sig'ib ketadi. Ko'rib turibsizlar, mana yorug'lik ham juda zo'r. Mana lyustralar qo'yilgan, boshqa joylarda ko'rsanglar, oddiy hali tumalar plafon lampalar qo'yib qo'yiladi, lekin bu yerda o'sha qanaqa ajoyib bir lyustralar qo'yilgan. Lyustra deydimi buni? Nima deydi? Xullas shunaqa zo'r chiqib ketishga xot, eshik bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshtagachami, to'rttami, beshta chiqib ketish eshik, bu yoqda yana bitta alohida eshik, yana bu yoqda oltitami, yettita eshik. Do'stlar, bu pachti bu tayyor o'zi bu, xudo xolasa, bu holat xudo xolasa tepani ham shunaqa holatga keltirish kerak, qadrdonlar, xudo xolasa. Mana ko'rib turibsizlar. Juda ham chiroyli holatda. Do'stlar, endi oxirgi gaplarda tashqarida davom ettiramiz. Do'stlar, biz podvaldan chiqyapmiz. Podvalga 1100-da, 1200-da atrofida odam sig'ar ekan. Hozir endi biz yirikroq plandan olsangiz, uzoqroq joydan olsangiz. Hozir oynalarni aytdim-ku, homiylikka olinglar dedi-ku, oynalarni. Do'stlar, bitta zo'r hozir qora akamiz gap aytdi. Oyna mana tashqari bor-ku, tashqari fasaddagi oynalarni bitta odam homiylikka olibdi. Qoyil. Qoyil qolish kerak. Gap so'zi yo'q. Juda ham ajoyib holat bo'ldi. Buni eshitganim hozir 1 2 3 4 5 6 ta tashqaridagi 6 ta oynani 1600-1700 dollarlik oltinni bitta odam homiylikka olgan. Iloyim hammamizni mashdaq holatlarga yetkizsin. Bundan ko'p joylarda homiylikka olaylik, xudo xolasa, siz u biz ham nasib. Juda ham to'lqinlandim buni eshitib. Demak, qadrdonlar, bu yerga travertin toshlari ham keltirilgan. Travertin toshlarini mana shu qishloqni vakillari, mana shu qishloqdagilar o'rtada olishibdi. 3 ta furada travertin tosh. Ana shahardan kelgan travertin toshlarni ko'rishingiz mumkin. Mana xudo xolasa, travertin toshlari endi qachon yopishtiriladi? Bu polni ichkarilar bitib bo'lgandan keyin yopishtiriladi. Mana qadrdonlar, polni mana travertin toshlar, bu yoqda ham mana travertin toshlar. Qadrdonlar, juda ham chiroyli holatda. Do'stlar, qadrdonlar, men bu masjidga kelganimdan juda ham xursandman. Sababi bu masjidga oldinlari o'sha bilsanglar bo'ladi. Mana bitta kichkinagina bitta masjidni o'zi bor edi-da, mana bitta oldin kichkina edi-da, mana hozir uni mana buzishib yuboribdi. Kichkinagina edi. Do'stlar, oldin shu yerga qatnaganmiz-da endi jumaga, Ramazon oylarida tarovihlar o'qigan o'sha kichkina masjidga qatnaganmiz. Shu ham katta ko'rinardi. Lekin hozir bu masjid qurilgandan keyin buni naqadar kichkinaligini tushunib yetyapmiz, do'stlar. Juda ham xursand bo'ldim. Podvalda o'ziga 1100-1200 odam sig'gandan keyin endi tepasiga ham yana shuncha odam sig'adi. Va uni ustiga 500 ta sig'san 2,5 mingta o'zi masjid qurilayotganda planida ham 2,5 mingta 2800 ta odam reja qilingan. Bu degani mana shu Qoratepa qishlog'idagi odamlarni bemalol sig'dira oladi. Bemalol degani. Qadrdonlar,
oxirgi gaplarimiz. Barcha-barchilardan Alloh rozi bo'lsin. Bizni videoni oxirigacha kuzatib turganlarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Like bosib, kommentariy yozib, fikrlaringizni qoldirasizlar, duo qilib qo'yasizlar. Imkoniyati borlar karta raqamlariga himmatingizni ayamaysizlar. Agarda kurik bo'lib, jamoa bo'lib qaysidir joylarni ko'taramiz degan insonlar bo'lsa, shu o'zimiz kelib shuni qilamiz, ko'taramiz, shuni pulini beramiz, bitta oynanikini yoki bitta konsernlarni biz ko'taramiz deganlar bo'lsa, telefon raqamlarini ham qoldiraman murojaat uchun. Bemalol do'stlar, rahmat hammaga. Charchamanglar, salomat bo'linglar, yaxshi kunlarda ko'rishlik hammamizga nasib bo'lsin. Salomat bo'linglar. Thank you.